بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aziz birodarlar, qadrdon aka uka opa singillar, bugun raddiya turkumidan bo'layotgan suhbatlarimizning navbatdagisiga, ya'ni sizlar bilan ko'rishib turibmiz. Bugun o'sha bugungi kunda o'zbek zabon musulmonlari orasida yana yangi fitna mavzularini tarqatib yurgan Yusuf Davronning bir suhbatini sizlar bilan tahlil qilamiz. O'zi aslida bu mavzular siz va bizlar uchun zarurmidi degan savolni avvalam qo'yganmiz. Aslida zarur emas edi. Chunki islom ummati diniga amal qilish ma'nosida dinining ya'ni ilk avlaviyat masalalarini tahorat, namoz, aqida masalalari, masalan aqidani o'rganib, tahorat, namoz, zakot, haj, halol harom masalalari, moliyaviy masalalar, shu masalalarda shu kunga qadar inshaalloh robbil alamin asta sekinlik bilan o'z saviyasini oshirib kelayotgan edi. Ustozimiz hazrat shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning asosiy ya'ni maqsadlari islom ummati, o'zbek zabon musulmonlari orasida din borasidagi savodsizlikni barham toptirish, shariatni ilk bosqichlari bilan xalqqa o'rgatish, shu orqali Alloh subhanahu va taologa ibodat qilishlikda Allohning roziligini topishini harakatda bo'layotgan edi. Hazrat rahimahulloh tafsir borasida, hadis borasida, fiqh borasida, aqida masalasida, raqoyiqlar, axloq odobga tegishli usva masalalari yoki usra masalalari, oila masalalariga tegishli har bir sohada kitoblar tasnif qildilar va islom ummati yer yuzida hammasi bil ittifoq jam bo'lgan, haqiqiy ma'noda islomning manbasi sifatida e'tirof qilingan manbalarni tarjimasi xalqqa yetkazilishligi xizmatini qilib keldilar. Alloh taolo u kishini rahmatiga olgan bo'lsin. Xizmatlari inshaalloh robbil alamin davom etyapti. Lekin e'tibor beringlar, O'zbekistonda bugun o'sha Yusuf Davronni eshitib yurgan va kecha boshqa odamni, undan oldin boshqa odamni eshitib, nima bo'lsa ham O'zbekistondagi musulmonlarga muxolif bo'lsa bo'ldi, o'shani o'ziga imom shayx qilib saylab olgan odamlar islom ummatiga manfaatli nima ish qilishdi? Mana shu savolni beringlar mantiqan. Nima ish qilishdi? Hech narsa qilishgani yo'q. Faqat ular ixtilof, janjal, fitna, ig'vo, fasod tarqatishdi. Doim islom ummatining safini parchalashlikka, ular o'rtasiga adovat urug'larini sochishlikka xizmat qilishdi. Va yangi domlalari chiqqunga qadar qo'shtirnoq ichida, avvalgi domlalarini o'zlariga qo'shtirnoq ichida iloh qilib olishdi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadiki: A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa. Ko'rmaysizmi, ey Muhammad alayhi salom, o'zining havoyi nafsini, o'zining tushuncha, dunyo qarashlarini, o'zining xohish iroda maqsadlarini iloh qilib olgan odamni ko'rmaysizmi? Aro ayta man ittakhada ilahahu hawa, boshqa bir oyatda afora aytamasu aro ayta deb kelgan. Ikkalasida ham savoli inkoriy bilan tavbih, ya'ni odamlarni bu holati yaxshilikka olib bormasligiga ishora o'laroq bu oyat xitob qilgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga. Bugun o'sha Yusuf Davron nomi bilan juda xuddi sharni puflab ishirganni singari atrofida odamlar ishirayotgan odam to'g'risida va uning ilmiy bahs deb o'rtaga tashlayotgan mavzusi haqida biroz suhbatlashamiz. Hammasiga to'xtalishligimizning hojati yo'qligini shu boshlang'ich suhbatlarini o'zidan isbotini keltiramiz. Chunki
Yusuf Davron degan odam yo yolg'on gapiryapti. Bu juda xatarli og'ir gap. Yoki rostdan u o'zi muxolif deb bilayotgan Imom Maturidiylar, Imom Ash'ariylarning rahimahumallohlar maslaklarini ularning kitoblaridan o'qimagan. Bu kitoblarni u o'zining domlalari qo'shtirnoq ichidagi salafiy domlalari, salafiy tushunchadagi maslakdagi odamlarning tushunchasi bilan o'qigan va buning oqibatida to'g'ri qarashlik, ya'ni ne'matidan mahrum bo'lgan. Bir masalaga to'g'ri xolis qarashlik uchun inson ikkala tarafni xolis o'rgana oladigan saviyaga ega bo'lishi kerak. O'zi xolis o'rgana oladigan ikkala tarafning ham haqiqiy ma'noda samimiy ulamolarimni tinglamasdan turib xulosa chiqarishlik xolislikka sabab bo'lmaydi. Odatda birodarlar, bu miraziz degan men avvalam aytdim, jipiriq dedim. Jipiriqligi bor, ya'ni erkak bo'lib gapiga javob beradigan bola emas miraziz. Meni blogdan ochib qo'yibdi, meni ko'rsa kerak, bu gaplarimni g'iybat deb hech kim g'iybatga yo'ymasin. Miraziz jipiriq bola, ya'ni erkak singari gapiga javob beradigan bola emas. Buni nima uchun gapiryapman? Men hech qachon bir insonga nisbatan bunday qattiq gaplarni istinofiyya gapirmayman, ya'ni boshlanishidan ibtidoiyya qilib gapirmayman. Miraziz erkakman deb va'da bergan biz 30 kishi yuzma-yuz o'tirib shariat nuqtai nazaridan Qur'on, sunnat, salaf ummatning fahmi bilan yuzma-yuz o'tirib dalillashganmiz. Dalil masalasiga kelganda Mirazizni tili soqov. Mutlaqo din to'g'risida shariatni tushunadigan bola emas. Men taxminan uni gap so'zlaridan bilaman, mutlaqo dinni tushunadigan bola emas. Qornini to'ydirish uchun din kerak bo'lsa, dindan foydalanadigan bola. O'zini samimiy xolis deyishi mumkin, publikaga o'ynaydigan bola. Va'da berdi bizga. Dalillarimizni keltirdik, shaxsiy haqoratlarimiz uchun bir-birimizdan uzr so'radik, lekin din Allohning dini. Bu masalada bilmagan odam gapirmasligi kerak. Va'da berdi, 30 ga yaqin bolalar ichida. O'tta qancha musulmon rijollar o'tirgan. Va'da berdi. Din haqida bo'ldi, men gapirmayman. Dinni bilmaysanmi? Bilmayman. Ha, bilmaysan gapirma. Chunki bilmasdan gapirish, xossatan bilmasdan turib islom ulamolari to'g'risida gapirish munofiqlikni alomati. Qur'on Karimda Tavba surasida alohida oyat bor. Nabi sallallohu alayhi vasallamdan 30 ga yaqin hadislar bor. Islom ummatining ahli sunna val jamoaning matnlarida imom kim bo'lishdan qat'i nazar. Bu bir ma'noda xalifa, u bo'lmasa ulamolar. Ularga shariat nuqtai nazaridan ergashish vojib. Ularning obro'si, ularning zallati, ularning qoqilishlarini muhokama qilish mirazizga o'xshagan jipiriqlarning ishi emasligini isbotlaganmiz o'sha kuni. Birorta odam o'sha kuni mening gaplarimga raddiya gapirib, sen dindan gapirmayapsan deya olgani yo'q. Chunki gapimiz dindan edi. Buni tan olishgandan keyin nima bo'ldi? Bu miraziz yana eski kasali qo'zg'aganligi uchun, biz bilan yurib, biz bilan salomalik qilib yurganligi uchun dindan gapira olmay yurishlik buni qornini ishirib yubordi. Qorni dam bo'lib, ichi fasodga to'lib ketdi. Keyin bizga va'dasini ham bir chekkaga surib, ya'ni o'zini erkakligini ham yuziga tupurib ketdi dinni, shariatni ustidan kulishlikka. Endi kecha bir post qo'yibdi. Obid Qorakada o'qiganligini gapirishligidan maqsad Obid Qorakada o'qimagan bu. Obid Qoraka Alloh umrlarini uzoq qilsin, salomat sog'lom bo'lsalar inshaalloh bir kun kelishib gaplashib bu masalalarni ham ochiq oydin o'rtaga qo'ysangiz, mirazizlarga mutlaqo bunday faoliyatini yoqlamaydi Obid Qoraka. Obid Qorakani qarindosh urug'larini ham, jiyanlarini ham, atrofimizda ba'zi yaqin qarindoshlari bilan ma'hatda billa o'qiganmiz. U kishining oilasini ham juda yaxshi bilaman. Mirazizdan yaxshi bilaman. Ziyoratlarda ham bo'lganman Obid Qorakani. Fikriy masalalarda, aqida e'tiqod tushuncha masalalarida ahli ilm deb e'tirof qilaman. Siyosiy maslaklarida qarashlarimiz turli bo'lishi mumkin. Bu har bir insonning o'zini dunyo qarashi bor. Lekin Obid Qoraka to'g'risida hech qachon
yoki Abduvali qoraka to'g'risida hech qachon bular ularning orqasiga bekinib ularni qora otlik qilishlikka sabab bo'lmaslik kerak. Nimaga? Asosan Abduvali qorakalarni, Obidxon qorakalarni ba'zi doiralarda yomon otlik qilishlikka sabab bo'lgan mana shu Mir Aziz jipiriqlar. Shular yomon otlik qilishgan. Shular o'shalarni nomini sotib mana qanday ishlarni qilib yurishgan. Va'da beradi, xiyonat qiladi. Erkakman deb gapiradi, gapidan qaytadi. Ozgina muammo bo'lsa sotadi yaqinini. Endi u yozyapti. Yusuf Davronni Abror xolis eshitib ko'rsa, xolis eshitmaydi. Yusuf Davronni Abror xolis eshitib ko'rsa, haqiqatni topadi. U xolis eshitmaydi deyapti. U o'ziga o'xshatyapti meni. Men kimdandir ma'ruza eshitib dinni o'rganadigan odam emasman ben. Men matnlarni o'qiy oladigan, ularni ma'nosini arabiy asl manbadan o'qib tushuna oladigan, ularning usullarini solishtirib, qaysi ulamo, qaysi ma'noda, qaysi lug'atni gapirayotganligini ajrata oladigan odamman. Men Yusuf Davronni eshitib, birinchi suhbatini o'zida yo, qolgan suhbatlarini eshitishga hojat yo'q. Binoni fosit bino ustiga qurib olgan. Bino fosit, ya'ni fundament fosit, uyog'ida osmonga qadar dars ko'tarib chiqmaydimi? Tagi fosit. Fosit narsani ustiga bino bo'lmaydi. Bo'pti dedim, mana. Xolis qani eshitaylik. Yusuf Davron, o'zi Yusuf Davronni yaqinda topib oldi bu. Abdul ya'ni Mir Azizlar shunaqa yangi topib olsa va topib olgan domlasi O'zbekistondagi ulamolar aytgan gapning teskarisini gapirsa bo'ldi, shuni shayx deyveradi. Unda ajratadigan saviya yo'q. Unda tushuncha yo'q unaqa ajratadigan. O'zi harom harishdan ham unaqacha tortinib ketadigan bola emas. Chunki o'ziga yoqqani uchun uni domla deydi. Shuning uchun Alloh taolo afaraayta manitta khada ilahahu hawa degan. Havoyi nafsni iloh qilib olishlik noto'g'ri birodarlar. Shariat kelganda shariatga ergashish kerak. Kelinglar, gapni uzaytirmaylik. Yusuf Davronning suhbatini jumlalarini eshitamiz va buni ilmiy tahlil qilamiz. Yolg'on gapiryaptimi yoki rostdan ham bilmaydimi? Bismillah. O'tamiz. Birinchi qism Imom Buxoriy bilan Ash'ariy va Maturidiylar e'tiqodidagi yo'nalishning farqli ekanligiga dalolat qiluvchi masalalar. Bu qism aslida 5 ta masala bor. Mavzuni qo'yyapti o'zi. Imom Buxoriy bilan Imom Maturidiy va Ash'ariylarning e'tiqod borasidagi oralarida farqlar deyapti. Bu farqlarni yaxshi e'tibor qilinglar birodarlar. Bu farqlar Yusuf Davronning kallasidagi farq. Buni suhbat davomida ko'ramiz. Chunki bu farqlarni o'zi tuzib olyapti-da, o'sha farqlarni xuddi katta imomlarning o'rtasidagi farq bu, butun ummat shuni ittifoq qilgan degan ma'noda odamlarga yediryapti. Mana shu joyda yo yolg'on, haliga aytganimdek, yolg'ondan odamlarni aldayapti, o'zining fikrini Imom Buxoriyning fikri deyapti. O'zining qarashlarini Imom Buxoriyning qarashlari, keyin buzuq gaplarni Imom Maturidiyning gaplari deb talqin qilyapti. Aslida unaqa emas. Aslida biz ko'ramiz hozir qaysi matnlarga qanday ma'no aytayapti, qayerda qanday qilib xiyonat qilyapti. Bu xiyonatni oddiy odam ajrata olmaydi. Mana bu xavotirni biz tushunib yetganimiz uchun odamlarni ogohlantiryapmiz. Birinchi masala, Imom Buxoriy ijtimoiy sifat bobida kitobi sunnatni hujjat deb biladi. Bunga dalil Imom Buxoriy o'zini Jami' as-Sahih kitobini oxir rog'ida Kitabul I'tisom il-kitobi va sunna degan alohida kitob ajratgan. Imom Buxoriy Alloh subhanahu va taoloning asmoil husnosida, ya'ni asmoil sifatlarida kitobi sunnatni hujjat deb biladi. Buni hech kim ya'ni inkor qilmaydi. Bu borada hamma bil ittifoq. Chunki asmoi sifatlarda Allohning ismlari va sifatlarida hujjat aqliy bo'lishligi mumkin emas o'zi. Aqliy bo'lishligi Mu'tazilalarning da'vosi. O'sha Mu'tazilalar bilan tarix mobaynida qirpichoq bo'lgan, doim maydonda janjal to'polon raddiyalashgan zotlar kimlar edi? Ash'arilar edi, Maturidiylar edi.
Ash'ariy bir necha muddat o'zining onasi boshqa bir ash'ariy ya'ni mutazila odamga turmushga chiqqandan keyin uni qo'lida ilm o'qib o'qib borib 40 yil deganda unga keyin raddiyalarni yozgan. Mutazilaga qanday raddiya yozadi? Ularning aql dalildan ustun turadi degan gapiga. Va raddiya yozgan odam qanaqasiga mutazila bo'ladi? Mutazilaning usuli qanaqasiga ash'ariyga tegishli bo'ladi? Juda katta chalkashlik birodarlar. Mana bu joyda tayyorgarlik qilyapti. Mish emishki Imom Buxoriy kitobi sunnatni hujjat deb biladi-yu, Maturidilar hujjat deb bilmasmish. Endi ko'ramiz, xiyonatning eng nozik nuqtalarigacha bugun ochamiz inshaalloh robbil alamin. Kitobi sunnatni mahkam ushlashlik haqida alohida kitob ajratgan. Kitobi sunnatni mahkam ushlashlik haqida alohida kitob ajratib turib, asmoi sifat bobi bundan mustasno. Asmoi sifat bobida kitobi sunnat hujjat emas degan yo'q. Va kitobi sunnatni mahkam ushlashlik kerak degan kitobdan keyin Imom Buxoriy Kitobi Tavhid degan kitob zikr qilgan. Imom Buxoriyning sahihida 97 kitob bo'lsa, shu kitoblarning eng so'nggisi Kitobi Tavhid bilan tugagan. Kitobi Tavhidda Imom Buxoriy Alloh subhanahu va taoloning sifatlarini isbot qilish uchun Qur'ondan va sunnatdan dalil keltiradi. Masalan, Alloh subhanahu va taoloning qudrat sifatini isbot qilishlik uchun quyidagi bobda zikr qiladi. Babu qawlillahi ta'ala kul huval qodir. Va ortidan Jabir radhiyallohu anhu na istixora haqidagi hadisini zikr qiladi. Fa innaka taqdir va la aqdir. Sen qodirsan, men esa qodir emasman deb turib, Alloh subhanahu va taoloning qudrat sifatini isbot qiladigan, shunga dalolat qiladigan bir hadisni zikr qiladi. Va hokazo qolgan sifatlarda ham muayyan bir bobni oyat bilan boshlaydi, o'sha sifat zikr qilingan oyat zikr qilib turib, ana undan keyin shu sifatga dalolat qiluvchi hadislarni zikr qiladi. Demak, Alloh subhanahu va taoloning sifatlarini isbot qilishlikda Qur'on sunnat hujjat deb bilganligi uchun Qur'on sunnatdan dalil keltiryapti. Lekin xo'p, shu joyda demak, Imom Buxoriy haqlarida islom ummati ixtilof qilmaydi. Illo ma'lum bir toifalar Imom Buxoriy rahimahullohga ham tuhmat toshini tiriklik paytlarida otishgan. Buni biz suhbatini avval qildik. Imom Buxoriyni aynan o'sha lafzlar bizning af'olimiz, fe'limiz ekanligi, talaffuzimiz bizning fe'limiz ekanligi, bizning fe'llarimiz maxluq ekanligini aytganiga shu gapini noto'g'ri talqin qilib, Qur'onni maxluq dedi degan tuhmatni tarqatishgan. Xuddi bugun tarqatayotganlarga o'xshagan. Qur'onni maxluq demagan Imom Buxoriy. Shu joyda mutanabbiyni bir she'ri bor, birodarlar. Bu she'r mana shunga o'xshagan Yusuf davronga o'xshaganlarning fahmiyati to'g'risida aytilgan. Aytadiki mutanabbiy va kam min a'ibin qawlan sahihan va afatuhu min al-fahmi as-saqimi. Qancha to'g'ri gapni ayblaydiganlar bor. O'zi gap to'g'ri, uni ayblaydi. Yo noto'g'ri gapirdi deydi. Gap to'g'ri. Bu o'sha to'g'ri gapni noto'g'ri deyishlikning ofati aslida. Nima sababdan bunaqa deyapti desa, fahmi saqim, tushunchasi kasal uni. Tushunchasi kasal odam o'zining tushunchasini kasalligini bilmaydi. O'zini ko'rmaydi kasalligini. Noto'g'ri tushuncha bilan ma'no aytib oladi-da, keyin shuni ustiga butun boshli imomlarni ayblaydi. Endi Imom Buxoriyning sahih to'plamlari aqida bobini tasdiqlash yoki aqida masalasida atrofda yurgan turli xil dahriylar, mutazilalar, jahmiyalar ni gaplariga raddiya o'laroq gapirilmagan. Imom Buxoriyning sahih to'plamlarining asl nomi Al-Musnadus Sahih min umuri Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam va af'alihi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning fe'llari va ishlari borasida sahih musnad. Imom Buxoriyning eng e'tibor bergan taraflari hadisning sahihligi, rivoyat jihatidan sahihligi eng ishonchli manbaga tegishli ekanligini isbotlash. Aqidadagi turli toifalarga uni raddiya sifatida talqin qilish emas. Matnlarni keltiradilar, u matnlarning qarshisida, ro'barusida dahriylar paydo bo'lsa, ularga Buxoriydagi sahih rivoyatni keltirib javob berish kifoya qilmay qoladi. Chunki qarshingizda dinni tanomaydigan odam turibdi. Unga aqliy mezon bilan javob berish imkoniyati yuzaga chiqyapti. Unga
imom maturidiylar bu asosda javob berganlar. Endi mana shu narsani, noto'g'ri narsani talqin qilish orqali endi noto'g'ri narsaga xulosa chiqaryapti. Tamiz, birinchi qism Bo'yning o'zini Ash-Shamil kitobining 21-chi juzida aytadiki, "Az-zawahir allati hiya hadisini zikr qiladi. Fa innaka taqdir va la aqdir." Tamam. Qodirsan, men esa qodir emasman deb turib, Alloh subhanahu va taolo qudrat sifatini isbot qiladigan, shunga dalolat qiladigan bir hadisni zikr qiladi. Va hokazo qolgan sifatlarda ham muayyan bir bobni oyat bilan boshlaydi, o'sha sifat zikr qilingan oyat zikr qilib turib, ana undan keyin shu sifatga dalolat qiluvchi hadislarni zikr qiladi. Demak, Alloh subhanahu va taoloning sifatlarini isbot qilishda Qur'on sunnat hujjat deb bilganligi uchun Qur'on sunnatdan dalil keltiryapti. Lekin Ash'ariy Maturidiylar asmo sifat bobida Qur'on sunnat hujjat emas deb biladi. Ash'ariylardan Abul Ma'ali al-Juwayni o'zini Ash-Shamil kitobining 21-chi juzida aytadiki, والظواهر التي هي عرضة التأويلات لا يسوغ الاستدلال بها في القطعيات تعويل قلش ممكن بغان بو ظاهري قرآن سنة دليلارنا ديبت قطعي أنق إشانش طلب قلنا ديان مسألة لارده دليل كيلتر بميدي ديبت أنق إشانش خاصر قلنش كيلي بغان مسألة بأقيدوي مسألة لارده ديبت إما أقيدوي مسألة لارده قرآن سنة تعويل قلش ممكن بغان قرآن سنة دليلارنا هجات كيلتر بميدي ديبت Mana shu joyda juda ham xatarli xiyonat bor. Bu xatarli xiyonatni biroz ilm o'qigan odam ajratmasa, oddiy odam ajrata olmaydi. Sababi bu joyda lug'atlar, istilohlar mutlaqo noto'g'ri talqin tafsir qilinyapti. Avvalo, odamlarni Imom Buxoriyni orqasiga yashirinib olib, Imom Buxoriy mana dalil keltirdi deyapti-da, u dalillarni nima uchun keltirganligi to'g'risidagi mutlaqo asosni, maqsadni bir chekkaga otib Imom Buxoriy bilan biz birmiz deyolyapti. Eshitgan odam Imom Buxoriyni dalillarini keltirdi, boblarigacha bilarkan degan fikriy ma'noda unga taslim bo'lib qoladi. Yusuf Davronga o'xshaganlarga orqasidan hech qanday xulosa, ya'ni odamlarga imkon qoldirmasdan ayblov kampaniyasini boshlayapti. Nima deyapti? Maturidiy Ash'ariylar kitob sunnatni e'tibor bering. Kitob va sunnatni ash'ariylar hujjat deb bilmaydi deyapti. Bu o'ta katta bo'xton. Subhanaka hada buhtanun azim. Bo'xtonni bo'xtoni bu. Ash'ari va Maturidiylar kitob va sunnatni hujjat deb biladi. Bunga hech kim bugunga qadar ming yillar mobaynida hech kim e'tiroz bildira olmagan faqat tushunchalarda istilohlarni noto'g'ri tushunib olgan odamlarning tanqidlari bor. Yana tarjimani o'zi ash'ariylar qo'ygan asoslarni tushunmasdan turib tarjima qilyapti. Nima deyapti? Ash'ariylarda aytibdiki, "Wadh-dhawahiru allati hiya 'urdatun lit-ta'wilat" La yasughul istidlalu biha fil qat'iyat. Zawahirul lati degani, zawahirul lati fi hiya urdatut ta'wilat. Ta'wil qilinishi, ya'ni boshqa ma'noning ehtimoli bo'lishi mumkin bo'lgan mavzularda, oyatlarda yoki nas dalillarda qat'iy hukm chiqarish mumkin bo'lgan xulosalarni olib bo'lmaydi. Gap shu. Tarjima shu, asl tarjima shu, men aytayotgan gap. Ya'ni ta'vil uchun orizasi bo'lgan, ya'ni ta'vil uchun imkoniyati bo'lgan zohir ma'nolarni qat'iy hukm chiqarish mumkin bo'lgan narsalarga ishlatib bo'lmaydi. Bu mutlaqo hamma tan oladigan narsa. Lekin buni nima deb tarjima qilyapti Yusuf Davron? Zawohir kalimasini kitob sunnat deb tarjima qilyapti. Odamlarni kitob va sunnatni hujjat qilib bo'lmaydi deyapti degan ma'noda aldayapti. Bu joyda biz endi ash'ariylar va maturidiylar manhajidan turib bularga javob beramiz. Zawohir nima? Zawohirning asl ma'nosi nima? Yusuf Davron va uning atrofida eshitib turgan odamlarga bu savolni bering. Hech qachon javob bera olmaydi. Chunki zawohir Ash'ariylar zikr qilayotgan zawohir nasning ro'barosidagi boshqa matn u. Qur'on va sunnatning hammasi emas.
Kim aytadi Qur'on va sunnatning hammasi har doim har qanday masalaga hujjat bo'ladi deb? Kim aytadi? Hech kim aytmaydi. Chunki nasx oyatlar bor. Nasx oyatlar mutlaq hamma narsaga dalil bo'lmaydi. Endi bu gapni biz sharhlaylik. Kelinglar biz Ash'ariy Maturidiylarning bu ma'noda aytgan gaplarini sharhlaylik. Demak, famin anva'i dalalat. Dalolatlarning, ya'ni navlari bor. Bulardan bittasini nas deyiladi. Qat'iy dalolat nas, ikkinchisini zohir deyiladi. Zohir zavohirni birligi, zavohir o'sha zohirni jami. Zohir nima degan, nas nima deganisi huval lafzul ladzi la yuhtamalu at-ta'wil. Yoki la yahtamilu at-ta'wil. Zohir ya'ni nas matn ta'vil ehtimolini ko'tarmaydigan matnga nas deyiladi. Bunga mutlaqo buning madluliga amal qilinadi, illo nasx kelganda amal qilinmaydi. Masalan, Alloh subhanahu va taolo nima dedi Qur'oni Karimda? Bo'ldi, misolni keyin keltiramiz. Endi lug'atda aytaylik. Zohir nima? Ya'ni nas va huwa al-lafzul ladzi yadullu alal ma'na bidalalatin qat'iyatin. Qat'iy dalolatga ishora qilgan nas, ya'ni u nas deyiladi. Qat'iy dalolati bor, boshqa ma'noning ehtimoli yo'q. Bu borada Ash'ariylar, Maturidiylar buni qat'iy dalillar uchun mutlaq hujjat deb biladi. Hamma shuni hujjat deb biladi. Endi uni hukmini nima? Hukmi uning madluliga mutlaqo qat'iy amal qilish. Faqatgina nasx kelgandagina uni istisno qilish. Nasx bo'lsa u amal qilinmaydi. Endi zohir nima? Amma zohir yoki o'sha yuqorida aytgan va zawahirul lati hiya urdatut ta'wil urdatun litta'wilat degandagi zawahir nima? Ash'ariylar tomonidan xolis eshiting endi birodar. Ash'ariylar nima deyapti zawahirni? Kitob va sunnat demaydi ular. Kitob va sunnat deb mutlaq tarjima qilish xiyonatning enasi shu. Qayerda aytdi Ash'ariylar zawahir degan kalima kitob va sunnatning mutlaqini o'z ichiga oladi deb? Hech joyda hech kim aytmagan. Mana zohirni nima deb tarjima qilamiz biz? Amma zohir huwa al-lafzul ladzi yahtamilu at-ta'wil. Zohir shunday bir matnki, uni ta'vil qilish ehtimoli bor, ya'ni bitta ma'noga qat'iy keskin dalolat qilmaydi. Aw yadullu ala ma'nahu zannan, uning ma'nosi yaqinni ifoda qilmaydi, ya'ni 100% mana shu gap shu deb bo'lmaydi. Boshqa ma'nolari ham bor uni, ehtimoliy ma'nolari bor. Ehtimoliy ma'nolari ham oyatning o'zidan chiqib turibdi. O'sha chiqib turganligi uchun ehtimoliy ma'nolar unga qat'iy hukm berib bo'lmaydi. Nima qilinadi? Uning madluliga amal qilinadi. Dalolat qilgan narsasiga amal qilinadi. Uni tark qilishlik faqat va faqat zohirini tark qilishlik sahih ta'vil bilan bo'ladi. Endi misol keltiraman birodarlar, shunda tushunib olamiz. Qarang, misol. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda 14 sinf ayollarni harom ekanligini zikr qilgan. Va oyatning oxirida va uhillu lak va uhilla lakum mi varoikum degan. Ya'ni misolini to'g'risini o'qiylik va uhilla lakum ma varoa zalikum degan. 14 ta ayol sinflarini Alloh taolo zikr qilib, ayollarni bular nikohi harom degandan keyin orqasidan va uhilla lakum ma varoa zalikum degan. Mana shu ayollardan qolganlari sizlarga nima dedi? Halol dedi. Bu oyat oyatmi? Oyat. Nas Qur'oniymi? Qur'onning oyati, matni. Xo'p. Zohir dalolati nimaga dalolat qiladi? Zohirdan nimani tushunamiz shuni? Mana shu oyatning zohiridan birodarlar nimani tushunish mumkin? Zohiridan xohlagancha uylanish tushunish mumkin. Chunki sanoq adat yo'q bu joyda. Oyatning zohiri, zohir ma'nosi qat'iy hukmga
o'tmaydi dedi. Degan ma'nosi shu. Alloh taolo 14 sinf toifa ayollarni harom nikohi degandan keyin bularning orqasida hammasi sizlarga halol deyapti. Sanog'ini aytmayapti. Undan tashqari amma bilan jiyanni, xola bilan jiyanni bir nikohda jamlashlikni aytmayapti. Bularni alohida qaytlamayapti. Oyat yuhtamilu ta'vil, ehtimoli bor. Boshqa bir ma'noga ham ehtimoli bor. Va zawahirillati hiya urdatun litta'wilat. Zohirda boshqa ma'nolari ham bo'lishi mumkin bo'lgan oyatlarni la yasughul istidlal bihi alqat'iyat. O'shalar bilan qat'iy hukm chiqarish mumkin bo'lgan narsalarga dalil qilib bo'lmaydi buni. Mana oyatning ma'nosi. Mana dalilning ma'nosi. Endi ayollarga uylanish to'g'risida Nisa surasida oyat bor. Alloh taolo nima dedi? A'ud billahi minashaytonir rojim. Fankihu ma tabalakum minan nisa'i mathna va thulatha va ruba'. 2ta, 3ta, 4tagacha uylanaveringlar yoqqanidan dedi. Mana bu oyat nas deyiladi. Qat'iy dalolati bor nas. 2ta, 3ta, 4ta. 4tani boshqa ehtimoli yo'q. 3taning boshqa ehtimoli yo'q. 2taning boshqa ehtimoli yo'q. Aniq yo 2ta, yo 3ta, yo 4tagacha mumkin. Mana bu yuqoridagi 14 ta ayoldan keyin xohlaganinglarcha uylanaveringlar degan ehtimoli ta'villik bo'lgan oyatni uylanishlikda 4 tagacha mumkin degan oyatga qarshi dalil qilib bo'lmaydi. Mana bu qoidaning asosiy ma'nosi. Lekin Yusuf Davron nima deyapti? Yusuf Davron zavohir kalimasini kitob sunnat deb tarjima qilib olyapti. Xuddi avvalgi ba'zi birodarlarimiz javrob kalimasini paypoq deb tarjima qilib olib, uning ustiga mutlaq fasod gapni qurganga o'xshagan. Yusuf Davron zavohir kalimasini kitobi sunnat deb mutlaq tarjima qilib olyapti. Xiyonat birodarlar bu. Hech bitta odam zavohir degan gapni kitobi sunnat deb mutlaq gapirmagan. Zavohir yana davomida ochiq aydin turibdi. Va zavohiru lati hiya urdatun litta'wilat deyapti. Ta'vilning ehtimolini ko'taradigan zohir ma'no deyapti. Xuddi shu masalani birodarlar. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taoloning ismi sifatlari borasida ta'vilni ko'tarishi mumkin bo'lgan oyatlarni qat'iy hukm bilan dalil qilib bo'lmaydi. Buni nima uchun aytishadi? Masalan aytadiki, mujassimalar Alloh subhanahu va taoloni bizni ko'zimizni singari ko'zi bor deydi. Bizni yuzimizga o'xshagan yuzi bor deydi mujassimalar, hashaviylar. Nimaga desa, Qur'oni Karimda zohir turibdi oyat deydi. Ha? Vajhulloh turibdi deydi. Yasma'u va yaro turibdi. Asma'u va aro turibdi. Ko'raman, eshitaman deyapti Alloh. Ko'rish eshitishligi ko'zga, quloqqa dalolat qiladi. Yuz vajhulloh deyapti. Vajhga dalolat qiladi. U ko'rinib turibdi degan. Jahmiylar o'sha hashaviylar shu gapni gapirgan. Maturidiylar nima degan ularga? Bu oyatlarning ehtimoli boshqa ma'noga dalolat qiladi. O'sha boshqa ma'noga dalolat qilganligi uchun biz Allohga jism isbot qilmaymiz. Va zawahirillati hiya urdatun litta'wilat la yasughul istidlalu biha alqat'iyat. Qat'iy Allohga iymon keltirishimiz kerak bo'lgan qat'iy ilmda bu siz aytayotgan ehtimollik oyatlarni dalil qila olmaymiz deyapti. Mana birodarlar, Maturidiy ash'ariylarning javobi. Bu narsalarni tushunishlikka saviyasi yetmagan, atrofida faqat va faqat birodarlar, bu gapimga javob beraman. Faqat O'zbekistondagi ulamolarga qarshi gapirgani uchungina o'ziga domla qilib olgan odamlar sal atrofini yig'ishtirib olsin. Maturidiy ash'ariy masalasida men har doim ochiqman. Meni bahsdan qochdi degan odam bekorlarni 5000 tasini aytibdi. Men hech qachon bahsdan qochmayman. Bilgan masalam to'g'risida Miraziz, men aniq bilaman, mutlaqo yaramaydi bahsga. Men takror aytaman, Qur'onini yaxshi o'qishi bilmaydigan bola. Qanaqasiga u Yusuf Davronni eshitib o'zidan xulosa chiqaradi. Yusuf Davron O'zbekistondagi musulmonlarga fitna tarqatayotganligi uchun yoqadi xolos. Alloh taolo Qur'onda va ammal ladina fi qulubihim zayghun
va ammo qalblarida botillikka, botilga moyillik bo'lgan shaxslar fayattabiuna ma tashabaha mutashabih bo'lgan narsalarga tobe bo'lishadi. Shubhali narsalar, mutashabih, bitta ma'nosi qat'iy ma'nosi bo'lmagan har turli yoqqa bursa bo'ladigan narsalarga erishadi. Nimaga? Ibtigo'a al-fitnata, fitna maqsadida. Va ibtigo'a ta'vili, o'sha ta'vil uchun. Tafsir uchun ya'ni. Bu masalalar birodarlar. Ma'noni noto'g'ri lug'at bilan tarjima qilib olib, musulmonlarning butun boshli imomlariga haqorat qilayotgan odamlarga keskin gapirsak, bizni nima deyapti? Og'zi shaloq deyapti. Oy muraziz. Og'zi shaloqlik o'zini avratini o'zini og'zida ko'tarib yuradiganlarga tegishli bo'ladi. Biz unaqa madaniyatsiz odam emasmiz. Biz imomlarimizga haqorat qilayotgan, ilmiy bahsga madaniy suratda kelib javob bera olmayotgan, yuzma-yuz o'tirib din, shariat, e'tiqod, aqida masalasida aytayotgan gapini isbotlay olmayotgan, buni ustiga imomlarimizni haqorat qilayotganlarni aytyapmiz. Jipiriqsanlar. Miraziz, aynan jipiriqsansan. Gapimga javob beraman, kel. Toshkentdaman, kel. Qatga kelasan, gaplashamiz mana shu masala bo'yicha. Yusuf Davronni, boshqa o'zingni imomlaringni, kitoblarini ko'tarib kel. Atrofingga shu dinni tushunadigan hamma avonalaringni ko'tarib kel. Gaplashamiz. Ma'no aytsin menga. Menga Yusuf Davron aytsin, nimaga va zavohirul lati degan kalimani kitobi sunnat deb tarjima qilyapti? Nimaga? Bu yolg'onmi? Yolg'on bo'lsa dindan chiqadi. Yoki rostdan bilmaydimi? Bilmasa kitoblarni Maturidiy Ash'ariylarning kitobidan ko'rsin. Va zavohir degani Qur'on matnlarining hammasi degani emas. Ta'vil ehtimoli bo'lgan, aniq bitta ma'noni o'zini ko'tara olmaydigan oyatlar bor. Masalan, mujassimalar nima degan? Allohning qo'li bor deyishgan. Qo'l, ya'ni bizni qo'limizga o'xshagan qo'l bor deyishgan. Shunda Imom Maturidiy aytadilarki, Qur'oni Karimda shunday oyat bor. Va yabqa vajhu robbika dil jalali val ikrom. Astag'fir billah. Va Alloh subhanahu va taoloning vajhi boqiy qoldi. Boqiy qoladi. Alloh subhanahu va taoloning vajhi boqiy qoladi degan oyat Allohning qo'li bor, jismi bor, jasadi bor, qo'li bor deyotgan odamlarning gapini botil qiladi. Chunki Allohning vajhi qoladi deyapti Alloh taolo. Qo'llar yo'q bo'lib ketadimi shunda? Bu oyat demak ta'vilni ko'taradi. Sahih ta'vilni, ya'ni ta'vil haqida odamlar alleriga toshib gapiradiganlar bor. Chunki sahih ta'vilni qabul qilmaslik uchun ta'vilni hammasini mazmum, yomon sanashlikka uringan odamlarni gapiga aldanmang birodar. Sahih ta'vilga muhtojlik bor. Qur'oni Karim ba'zan o'sha ta'vilni to'g'ri qilishlik uchun mujtahidlarga ilova qilishlikni buyuradi. ولو ردوه ولو ردوا الى الرسول والى اولي الامر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منه اللهنى rasuliga yoki ilm egalariga olib borish kerak tushunmagan masalangizni ko'tarib tarqatib menimcha deb yurmaslik kerak tushundinglar a zavohir kalimasini Yusuf Davron yo xiyonat bilan yoki o'zining ilmsiz saviyasi bilan kitobi sunnat deb tarjima qilib olyapti. Bunaqa tarjima qilib olgandan keyin uni orqasidan noto'g'ri xulosa chiqadida. Noto'g'ri xulosa chiqadi. Siz oldin ta'rifni to'g'ri qiling, to'g'ri tarjima qiling, zavohirga to'g'ri ma'no bering. Zavohirni aytdiga ta'vil ehtimoli bo'lgan oyatlarga qat'iy hukm chiqarib bo'lmaydi. Va uhilla lakum ma wara'a zalikum 14 ta ayoldan boshqa hamma ayollarga nikohinglar halol deyapti. Bu yerda sanoq yo'q. Amma bilan xolani, amma bilan jiyanni, xola bilan jiyanni jamlashlik haromligi haqida gap yo'q. Nabiraning haromligi haqida gap yo'q. Bu oyatni dalil qilib ketdik, shu oyat bilan xohlagancha uylanaveramiz desa bo'ladimi? Yo'q. Nimaga bo'lmaydi? Chunki qat'iy dalillarga bu oyatni dalil qilib bo'lmaydi. Hammasini emas, ya'ni
tushunyapsizlarmi? Allohning ismi sifatlari to'g'risida ham ehtimol, ta'vil ehtimoli bo'lgan narsalarni, dalillarni biz qat'iy dalillarga hujjat qilmaymiz. Dalillarni hujjat keltirib bo'lmaydi deydi. Ash'arilardan Rozi aytadiki, "At-tamassuku bid-dalailil lafziyyati fil matalib al-yaqiniyyati la yajuz." Yaqin talab qilinadigan, ishonch talab qilinadigan masalalarda bu albatta aqidaviy masalalar, lafziy dalillar ushlanishlik joiz emas deydi. Lafziy dalillardan maqsad nima? Qur'on va sunnat. Mana mana shu gap xiyonat mana. Lafziy dalillarni qat'iy e'tiqod qilish mumkin bo'lgan narsaga dalil qilib bo'lmaydi deganda, lafziy dalillar nima degan savolning orqasidagi gap Yusuf Davronning o'zini gapi. Va bu xiyonat bu. Lafziy dalillar deganda kitobu sunnatni mutlaq deb odamlarga yediryapti. Mutlaq emas u. Lafziy dalil lafzan o'qiysiz, ma'nosi dalolati har xil. Zohir bilan lafziyni ma'nosi bir xil, ya'ni. Masalan, Alloh taolo bir joyda aytayaptiki, "Faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum." Mushriklarni qayerda topsanglar, o'ldiringlar, deyapti. Bu oyat zohirida lafzan amal qilsak, hozir ko'chaga chiqib hamma mushrikni o'ldirishimiz kerakmi? Shu oyatni qat'iy hukmga dalil qila olamizmi? Yo'q, nima uchun qila olmaymiz? Chunki lafzni o'zi qat'iy hukmga dalil bo'la olmaydi. Lafzning dalolatlariga sahih ta'vil kerak. Boshqa bir oyatda Alloh taolo o'sha mushrik bo'lgan lar bilan oldi berdilarga ruxsat beryapti. Imom Rozi ham shuni aytibdilar. Qat'iy bo'lgan e'tiqod qilishimiz kerak bo'lgan masalalarda birodarlar, lafziy bo'lgan, biz lafzan, zohirdan ma'nosini tushib olgan, boshqa ma'nolarning ehtimoli bo'lgan narsalarda sahih ta'vilga murojaat qilinadi. Mujtahidlar shuning uchun kerak. Shuning uchun aqida masalasida imom mujtahidlarga ergashiladi. Demak, Qur'on sunnatni yaqiniy matlablarda, ya'ni yaqin talab qilinadigan masalalarda dalil qilib ketishlik joiz emas deyapti. Buni deyapti degan gap birodarlar, Yusuf Davronning gapi. Demak, bilan undan oxiridagi deyapti degungacha bo'lgan gap Yusuf Davronning xulosasi. Bu xulosani Imom Maturidiy, Imom Ash'ariy, Imom Rozi, Imom Omodiylar birortasi aytmagan. Ular zohir deganda nimani aytayotganligi aniq. Kitobi sunnatning ichida ma'nosi turli ma'nolarga dalolat qiladigan ehtimoliy ma'nolari bor narsalarni qat'iy narsaga dalil qilmaymiz deyapti. Hammasini emas, Qur'onni hammasini dalil qilmaymiz demayapti. Sunnatni hammasini dalil qilmaymiz demayapti. Bu o'shunaqa deyapti deb Imom Ash'ariy, Imom Maturidiylarga loy chaplayapti birodarlar. Bu tuhmat, Yusuf Davron to'qigan bid'at tuhmatlaridan. Qadimda hech kim bu gapni gapirmagan. Matalibul Aliya kitobini 9-jild 73-chi betida aytgan. Jurjani Maturidiylardan Sharhul Mawaqif kitobini 2-jild 58-chi betida aytadiki, وقد جزم الإمام الرازي بأنه لا يجوز التمسك بالأدلة النقلية في المسائل العقلية. إمام رازي ديت عقلي مسألة لرد نقلي دليل لرنا دليل خبيت أصلًا جزم خبيت كان ديت. خب جرجانيين مسألة لرهم يعني عقلي مسألة لرد نقلي دليل لرنا دليل كالتريشلك جايز مس ديجنده. Bunu bir qancha ma'nolari bor. Men bugungi tilimizga munosib bo'lgan ma'nosini aytaman. Bir odam keldi-da sizga Qur'onga, oyatga, hadisga, Allohga iymon keltirmagan. Ishonmagan odam. Mutlaqo ishonmaydi. Unga, uni o'ziga Qur'ondan, hadisdan, oyatdan dalil keltirsangiz joiz bo'ladimi? Joiz bo'laverishi mumkin, lekin u aqliy sizdan mujodala talab qilyapti. Aqliy mujodala talab qilayotgan odamga aqliy dalil keltirish kerak. Buni boshqa bir qancha ma'nolari ham bor, unga kirib o'tirmasdan men sodda bo'lishlik uchun buni tushuntiryapman. Endi mana shu o'rinda birodarlar, mana shu o'rinda. Demak, matnlarga noto'g'ri tarjima aytibdi. Bu noto'g'ri tarjimasini ikkita ehtimoli bor. O'shaning uchun mavzuni ham temasini mavzu uchun shunaqa deb qo'ydim. Birinchisi, yolg'on gapiryapti. Bu og'ir gap.
agar yolg'on gapirayotgan bo'lsa, bilib turib ahli sunna val jamoaga xiyonat qilayotgan bo'lsa, bunda iymoniga xatar ketadi. Bunday yomon gumonga bormaslik uchun aytamizki, bu yolg'on gapirmayapti. Yusuf Davron o'zini mavqifini faqat va faqat salafiy tushunchadagi domlalardan o'rgangan. Qarshi tarafning kitoblarini suhufiy o'qigan. Ahli ilmlarda o'tirib o'qimagan. Menga o'sha buning ta'limini olib yurgan atrofdagi shaxslar, bir qancha ustozlar, ya'ni Maturidiy kitobidan birorta kitobni o'qib tugatmaganligini, bitta yarimta juz u yoq bu yoqdan ko'rgan bo'lishi mumkin, mutlaqo bir imomda o'qimaganligini aytishgan. O'zi mutlaq shu, ko'rinib turgan masala ham shu. Qul aytgan deyapti. Roziyning so'zini keltirib turib ma'qullayapti. Endi Roziyning so'zini keltirib ma'qullayapti deyapti. Tepada hamma loyni yasab bo'ldilar. O'zlari noto'g'ri formulani tuzib, odamlarni chalg'ityaptilar. Bu birodarlar uslub xatarli uslub. Men sizlarga avval aytib berganman. Noto'g'ri uslubni islomga ta'na qiladigan odamlar to'qib olib, o'sha uslub bilan sizga savol berib, sizni to'pikka tiqishga harakat qiladi. Xuddi shu uslubni Yusuf Davron ham qilyapti. Dahriylar shunaqa qilishgan edi. Dahriylar Qur'oni Karimda 28ni 9ga bo'l 3ga bo'linglar degan buyruq bor oyatda shunaqa chiqadi ya'ni. Bu xato-ku bu. Ko'rdinglarmi Qur'on xato degan edi bir dahriy menga. Men aytganimdiki, yo'q. 28 bo'lak narsani 3 kishiga bo'lib ber deyapti. Bo'lib berish bizga topshiryapti. Biz arifmetik jihatdan uni bo'lishimiz kerak. Bu 28ni bo'lish kerak qoldiqsiz demayapti. Ya'ni xato formulani tuzmayapti Alloh taolo. Alloh taolo bo'lishlik uchun hissalarni aytayapti. Bu yoqdagi bo'lish bizning ishimiz. Xuddi shu birodarlar. Yusuf Davron noto'g'ri formulani tarjima qilyapti. Zavohir kalimasini kitobi sunnat deb mutlaq tarjima qilyapti. Zavohir mutlaq kitobi sunnatning hammasiga dalolat qilmaydi. Zavohir nasning ro'barosidagi matn. Nas qat'iy dalolati bor. Zavohir ehtimoli boshqa ma'noga dalolat qilishi mumkin bo'lgan gaplar. Bu ma'nolarda qat'iy hukmga murojaat qilib bo'lmaydi. Bir ma'qullayapti. Endi Imom Buxoriyning bu masaladagi yo'nalishi bilan Ash'ariy va Maturidiylarning yo'nalishining farqli ekanligiga yana ikkita misol keltiramiz. Imom Buxoriy o'zini Sahihida Kitobut Tauhidda Alloh subhanahu va taoloni eshitishlik va ko'rishlik sifatini isbot qilishlik uchun quyidagi bobni keltiradi. Babu qawlillahi ta'ala va kanallohu samian basira. Demak, Alloh subhanahu va taolo eshituvchi, ko'ruvchi zot degan oyatni keltiradi va shu bobni ostida keltirgan hadislardan bittasi Oyisha onamiz rivoyat qilgan hadisni keltirib, alhamdulillahillazi wasi'a sam'uhu al-aswat. Ya'ni butun dovushlarni eshituvchi zotga hamdlar bo'lsin degan Alloh subhanahu va taoloni eshitishligiga dalolat qiladigan shu hadisni keltiradi. Demak, Alloh subhanahu va taoloni eshitishlik, ko'rishlik sifatiga Qur'ondan, sunnatdan dalil keltirilyapti. Xo'p. Imom Buxoriy albatta kitobi sunnatdan Allohning ko'rish va eshitishiga dalil keltiryaptilar. O'sha dalillar kitob va sunnat, hadis shariflarda, ya'ni Qur'on oyatlari, hadis shariflarda sobit. Lekin ko'rishlik mujassimalar aytgandek, biz ko'rgan ko'z bilan ko'radi degan da'voni maydonga olib chiqqandan keyin endi nima deyish kerak ularga? Yo'q, biz ko'rgan ko'z bilan ko'rmaydi. Qayerda aytgan buni? Desa javob yo'q. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan rivoyat yo'q. Qur'oni Karimda biz ko'rgan ko'z bilan ko'rmaydi degan ta'kid yo'q. Nima qilish kerak? Dalillarning zohir va nasga farqlanishligining sababi shu. Zohir shundoq ko'radi degandan Allohning ko'zi bor degan ma'no kelib chiqmaydi. Degan mujodalani shuning uchun Imom Maturidiylar, Ash'ariylar beryaptilar. Chunki qarshilarida Mu'tazilalar turibdi. Mujassimalar, xashaviyalar turibdi. Ularga shu raddiyani berishyapti. Tasarrufi bilan Ash'ariylardan bo'lgan Amidiyni quyidagi tasarrufini solishtiring. Amidiy Abkarul Afkar kitobini 1-jild 413-betda aytadiki, "Va rubbama istarwaha ba'du al-ashab fi ithbat as-sam'i wal-basari lillahi ta'ala ila zawahir warida fil kitab va sunna." Bizni ba'zi ashablarimiz deyapti. Ya'ni ba'zi Ash'ariylar
Alloh subhanahu va taoloning eshitishlik, ko'rishlik sifatini isbot qilishlikda Qur'on sunnatdagi dalillarga asoslanib isbot qilgan deyapti. Mana xiyonat birodarlar. Bizni ba'zi ashoblarimiz, ya'ni bizga muxolif bo'lganlarning qilgan ishi o'sha Allohning ko'zi, Allohning qo'li deganda jism isbot qilgan da'volariga kitob va sunnatda kelgan zohir dalolat, zohir, zavohir, ya'ni zohirni dalil qilib olishgan. Lekin u zohirni dalil qilib olishgan degandagi zohirga ma'no aytmayapti. Ma'noni nima deb aytayapti? Kitob va sunnatni dalil qilib olishgan deyapti, deyapti. Xiyonatmi birodarlar? Asoslanib isbot qilgan deyapti. Masalan, innalloha samiun alim, innani ma'akuma asma'u va ara degan oyatlarni dalil qilishgan deyapti. Va hiya g'ayru mufidatin lil yaqin javob deyishdi. Bu oyatlar, bu dalillar yaqinni ifoda qilmaydi. Va la xuruj laha ani zann va taxmin. Gumon taxmindan boshqa narsani ifoda qilmaydi deyapti. Mana bu joyda ham xiyonat qilyapti. Yaqinni ifoda qilmaydi degani birodarlar, dalillar usulda bo'linadi. Yaqinni ifoda qiladi degani 100% haqiqat degani, boshqa ma'noga ifoda qilmaydi. Masalan, Alloh taolo meros oyatida nisf degan, yarim degan. Yarim degan kalimani mutlaqo boshqa ma'nosi yo'q. Bu nimaga dalolat qiladi? Ilmi yaqinga dalolat qiladi. Dalolati yaqiniy, 100% yarim degani haq bu. Lekin val mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Taloq qilingan xotinlar o'zlarini 3 quru miqdorida kuzatadilar degan oyat. Quru kalimasi birodarlar ham hayz muddatiga dalolat qiladi lug'at ma'nosida, ham poklik muddatiga dalolat qiladi. Quru kalimasi yaqinni ifoda qilmaydi. Dalolatan zonni ifoda qiladi. Zon bu joyda zon gumon va taxmin deb bizni o'zbek tilimizdagi haligi salbiy ma'nodagi gumon taxminlarga yo'yvoryapti ma'noni. Unaqa emas birodarlar. Zonni ham taxminni ham istilohiy ma'nosi bor. Zon haqiqatda 100% ga yetib bormagan ma'lumotga aytiladi. Va u hujjat bo'ladi. Lekin yaqinni ifoda qilmaydi. Bizi ash'arilar, maturidiylar ilmiy asosda chuqur gapni gapirishyapti. Yusuf Davron uni tushunmaganligi uchun faqat salafiylardan buyurtma olib mavzuni qo'zg'ayotganligi uchun birodarlar xolis mastligi o'rtaga chiqib qolyapti. Ey miraziz, xolis bo'lsang eshit, javobingni ber. Yana qaytib aytaman, miraziz va shunga o'xshagan maturidiylik, ash'arilikni adashgan deydiganlarga Alloh nomi bilan aytaman, kesin bahslashamiz. Kesin darsini 100% gaplashamiz. Adashganligini isbotlasa, samimiy xalq ko'rsin, ergashaylik ularga. Isbotlolmasa, bizga ergashmasin, kerak emas, imomlarimizni haqorat qilmasin. Birodarlar, bizda asr bo'ldi, azonni eshitaylik. Ashhadu an la ilaha illalloh. Ashhadu an la ilaha illalloh. Ashhadu anna Muhammadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ashhadu anna Muhammadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ya ala salah la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala al-falah, mashallah, kana wa ma'lam yasha lam yakun. Allahu akbar, Allahu akbar. Akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahumma rabbi hadihi da'wati tamma, salatul qa'ima, ati Muhammadan lil wasilata wal fadila, wa ba'atha maqama Muhammadan innaka la tukhliful mi'ad. Demak birodarlar, biz mavzuni boshidan bildik. Imom Ash'ari va Imom Maturidi rahimahumallohlar zohir, zavohir deganda kitobu sunnatni mutlaqini aytishmas ekan. Shuni tushunib olsangiz, Yusuf davronning yolg'onlari yoki tushunmagan, bilmagan masalalarida mutaassiblik bilan avvaldan xulosa yasab olib, o'sha xulosasini oqlash uchun oyat va hadislarni unga buriyatganligiga guvoh bo'lasiz. Tushundingiz? O'sha deb o'ylayman. Ya'ni Yusuf davronni suhbatini eshitib biroz ta'sirlanganlar bo'lsa, qaytib mana bu gapimizdan keyin eshitib ko'rsin. Zavohir kalimasini qayerda kitob va sunnat deb tarjima qilayotgan bo'lsa, xiyonat bor u yerda. Kitobi sunnat hammasi emas u. Ya'ni ehtimol ta'vili ehtimol bo'lgan narsalar. Salatata quru. Ayollar hayz miqdorida o'tiradimi 3? Hayz miqdorida yoki 3 poklik miqdorida o'tiradimi? Qaysinisiga qat'iy hukm chiqaramiz? Qat'iy hukm chiqara olmaymiz. Shuning uchun shofiiylar hayz miqdori deb ijtihod qilgan, hanafiylar poklik miqdori deb ziddi ijtihod qilishgan. Bu ijtihodlar nima uchun bunaqa desa, zavohirul lafziyya la yasughul istidlalu biha alqat'iyat. Mana shu qoida shu birodarlar. Xo'p, taxminan boshqa narsani ifoda qilmaydi deyapti. والتمسك بما هذا شأنه في إثبات الصفات النفسية وما يطلب فيه اليقين ممتنع deyapti. Alloh subhanahu taoloni sifatlarini isbot qilishlik borasida yaqin talab qilinadigan bu masalalarda bunga o'xshash dalillarni keltirishlik mumkin emas deyapti. Mumkin emas-da. Agar mumkin desak, mujassimalarga yo'l ochamiz. Mujassimalar Allohning qo'li bor degan ochiq oldin oyat turibdi. Kayfiyatiga kirishmaymiz degan hech qanday gap yo'q deyshaptilar. Kayfiyatiga kirishmaymiz degan oyatda ham dalolat yo'q, hadisda ham dalolat yo'q, sahobalar paytida ham yo'q. Kayfiyatiga kirishmaymiz degan gapni qayerdan olding? Allohning qo'li bor deyapti, bizga o'xshagan qo'li bor, tamom deyapti. Biz aytamizki, yo'q, o'sha Allohning qo'li bor degan oyat lafzi ma'noda qo'l, lug'aviy ma'noda uni bir necha ehtimollari bor. Eng ma'qul bo'lgan ta'vil Allohga qo'l isbot beramiz, insonga xos bo'lgan qo'lni jism sifatida, a'zo, javoriq sifatida isbotlamaymiz. Mana ahli sunnaning gapi, mana Maturidiylarning gapi. Bu gapni gapirishganligining sababi zohir bo'lgan matnning dalolatlari har xil bo'lganligi uchun aytilyapti. keltirishlik mumkin emas deyapti. Ikkinchi misol, Imom Buxoriy Xalqu af'alil ibad kitobida Alloh subhanahu taoloni osmonda ekanligiga Qur'ondan, hadisdan, o'zidan oldingi o'tgan saraflarning so'zidan dalil keltiradi. Qur'ondan zikr qilgan dalillari amintum man fis sama, osmondagi bo'lgan zotdan xotirjammisizlar degan oyatni keltiradi. Sunnatdan Imom Buxoriy quyidagi hadis Qur'oni Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim amintum man Fissama oyatini dalil keltiradi. Allohning osmonda ekanligiga deyapti. Allohning osmonda makon sifatida o'rnashganligiga dalil keltirmayapti Buxoriy rahimahulloh. Buxoriy Allohning uluv sifatini isbot qilishlikka dalil keltiryapti buni. Osmonda ekanligiga bu oyat makon sifatida dalil bo'lmaydi. Nimaga? Bu oyat ta'vil qilinishligi zarur bo'lgan oyatlardan biri. Ana qilib ta'vil qilamiz desa, amintum man fissama deyapti Alloh taolo. Fi as-sama, fi az-zarfiyya, fi ichida degan ma'noni ifoda qiladi. Kimda kim Alloh taoloni Alloh osmonning ichida desa kofir bo'ladi. Fi ni nima deb ma'no aytamiz? Ala deb ta'vil qilamiz. Ey Yusuf davron va uning atrofidagilar. Fi ga ta'vil beramiz biz. Imom Buxoriy rahimahullohga ham shu oyatning ma'nosi nima desangiz, fi'ning ma'nosi ala deydi. Chunki ala boshqa joyda ham kelgan. Fi'ning asl lafzidagi ma'nosi zarfiyat ichida degani. Bu oyat zohir oyatlardan ekanmi? Lafziy oyatlardan ekanmi? Fi'ning o'ziga lug'aviy, lafziy, zohir ma'noni bersak nima bo'lar ekan? Dindan chiqadi odam u birodar. Allohni osmonni ichida deb bo'lmaydi. Undan tashqari
أأمنتم من في السماء من تاويل بيان الله إكالليجن بعض مفسرلر أيتكن بعضلر أسماندagi فرشتلر ديجن من دن مراد أسماندagi ذات دن ديجنه أسماندagi فرشتلردن ديجن معناسيم بولش احتمال بار بو احتمال نخم كتره قرطبي بو احتمال نكيلتر گلر اعتبار بیاریفسیز مه معنای ناتور ایت بخاری نی ارکالریگه بیرکنی بالب بخاری بلن امام ماتوریدین اورشتر مخچه ای یوسف داوران گپینگ جواب بیارد سیز آن بخاری بلن اورشیلر آن دی مخچ یوخت بخاری بگن اکشینه آلدلرده بخاریدن بارو سورایدگن امکانیت میز یوخت بذار شون نکه قلب کتولب قاچبکت مخچ یو کتولار میاد سنتن امام بخاری کویدگی حدیث کلترده عمران بن حسين رضي الله عنه رواية خلادة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي كم تعبد اليوم إلها رسول الله صلى الله عليه وسلم وطم يخرت وحاضر يكن دخن جيل وحكي صغنا سندب سورة قال سبعة تندب وستة في الأرض وواحد في السماء ديجان بو حادث دوام ده إن عمران بن حسين ددلاري جاء بو سوالن بيرشلاري عمران ابن حسین رضی الله عنه نین دادلرنین سویسی که کره بولیبد و اوشا جایده عرب جاخلیت دیگه آدملرنین چونچلره اعتبارگه آل نرده نبی صلی الله علیه وسلم آدملرنین چونچلره مناسب بگن سوال جواب قلردلر و بو جایده فی السما کلیمه سه و واحدون فی السما ویم فی بلن سما سمو معناسنی بلدرده یقار اولوغلیک معناسده یعنی یردگی الهلرگه مقابل اولاراق اولوغ ذاتگه ایبادت قلمن دیگن معنانه بلدرده بزه جهتمزدن بو لیکن مکان جهتدن الله آسمانده اتربده دیشلیک الله که جسم جهت اثبات قلش بب قلده بو الله نین ذاتگه نالایق تاویل الله نین ذاتگه نالایق دلیل بب قلده الله نین ذاتی که نالایق دلیل لرنه بز نمکلمیز سخیخ تأویل بلن اشارمیز سخیخ تأویل بلن یعنی آدم از چنگن چنچسی بلن مز مشتهید لر منشو سخیخ تأویل لرنه کلتر شده قال سبعتن دید بیتتی ایلوح کسی نمان دید ستتون فی الارضی و واحدون فی السماء آلتتاسی یرده بیتتاس آسمان دید شنده نبی صلی الله علیه وسلم فأيهم تعد لرغبتك ولرهبتك أميت خجام بيتين ده قرقان بيتين ده قيس برجع التجا خلصان دين ده قال الذي في السماء ده أصلا ده يجدد شو حدثنا دليل خش إمام بخاري خلق أقل عبارة تلتريا إمام بخاري بو حدثنا دليل قلب الله أصلا ده أتربت دين جبك دليل قم جن الله نين علو صفاتك دليل قيان من أبو جايدين بو متن أقرب ترب مدق أيلان ترب كتيبت دمایک آسمانده ایکالیگی که بخاری دلیل کجند یابد؟ آسمانده اتربت دیگه اینجا که دلیل کمی گن بودن. عالدم اینار بال بیاید که عرب تن دیگه بیل میگن اسلام اونچه این دو ارگانیت کن مسلمان برادرلرم از نه اونا که ترت قلاب باد قاقی تر میلده او برادرلر. یا کلترین الله آسمانده اتربت مکان صفت دا الله آسمانده دیگه اینجا بنا بخاری ایت کنی کلترینلر. کلترال میسلر؟ شون چون توخته این اربنا کنار سالردن. و سلف لرن سوزیدن، اونجا یکن نقل کرده ترگه. انشالله بو مثلا، آنو بو نقل لرن هم مسکه بریم برو توخته بدن از. اند اشعری لردن، عمیدینه تصرف بله صلش ترین. عمیدی غایت المرام کتابنه 200 اینچی بته ده. اتاری کی الله سبحانه تعالی آسمان ده لیگنه. الله سبحانه وتعالى أصمان ذلك أقلي دليل لربلا إنكار خطرب أرتدى أي تلكي ولعل الخصم قد يتمسك ها هنا طاهرة من الكتاب إما ديات احتمال بزي خارشي بغان لار ديات يعني الله أصمان لدى بيتخط خلال ديان لار بز إمام لارن سوزنا حجات كيلترش ممكن ديات يعني إمام بخاري أبقيان تصرف دي خلاص آمدي أي تيبتلار كي انترنت يمان ببقالد برادر آمدي أي تيبتلار كي الله نه آسمانده اتربت مکان تطبالگن عرش که تگیب تربت عرشتن که نزول کیم پیتده نزولده عرش بوشاب قلده دیگن بناکنگه یعنی فرو اطلنگیم کرب گپرگن آدملر پیدا بگن لیگ اچون
mana shularni dalil qilib keltirayotgan odamlarga Omidiy aytyaptilarki, bu gaplarni dalil qilayotganlar kitobi sunnatdagi zohir lafzlarga suyanib bularni dalil qilishyapti. Kitobi sunnatdagi zohir lafzlarga, kitobi sunnatning hammasiga emas, zohir lafzlarga. Fissamoni dalil qilyapti mana. Fissamo zohir lafz bu. Lekin fiyga nima qilishimiz kerak? Osmonlardan ulug', ulug' sifatini berishlik uchun ala ma'nosini aytishimiz kerak. Alassama deyishimiz kerak. Omidiy aytyaptilarki, shu lafziy ma'noni o'ziga suyanib olganligi uchun osmonda deb aytyapti. Bizni xosimlarimiz, muxosimlarimiz, qarshimizdagi odamlar deyaptilar. Omidiyning gaplari o'z maromida. Demak, birodarlar, bu suhbat oxirida ham chiroyli joyi bor edi. Ya'ni Yusuf Davron shunaqa qilib olib kelyapti-da, ya'ni o'ziga shunaqa o'qitilgan. Maturidiy ash'ariylarga tuhmat qilishlikni o'zidan to'qib tuhmatlarni qilyapti-da, o'xshamay qolganda oxirida Qozi Abdujabbor degan mutaziliylarning bir matnini keltirib, mana Qozi Abdujabborlar shunaqa degan deb boshida adashgan deb xulosani qilib olib, o'rtasida o'zining xulosalari bilan Maturidiy ash'ariylarni aldab, oxirida Qozi Abdujabborning matni bilan atrofidagi odamlarni miyasini qulplab ketyapti. Bu nima? Bu xiyonat emasmi? Imom Buxoriy kitobdan, sunnatdan imomlarning so'zidan hujjat keltirdi. Demak, uni Omidiy o'ziga qarshi deb bilib, bizga qarshi bo'lganlar deyapti. Ya'ni Allohning osmonda deganlar ehtimol Qur'ondan, sunnatdan, imomlarning so'zidan hujjat keltirishi mumkin. Mana bu joyda yomon qattiq xiyonat bor. Imom Buxoriyni o'ziga qarshi deb bilyapti deyapti. Imom Buxoriyni qarshi deb bilmayapti, Omidiy mujassimalarga, Allohga jism, javorih, makon beradiganlarga qarshi gapiryapti. Xashaviyalarga qarshi gapiryapti. Imom Buxoriyga qarshi turib, Imom Buxoriy shunaqa degan joyini keltirsin Omidiyni. Keyin zohir kitob va sunnatda kelgan zohir dalillarni dalil qilgan ular, ya'ni nas dalillarni emas, ta'vilga ehtimoli bo'lgan dalillarni dalil qilgan bular deyapti. Desa Yusuf Davron buni tarjimada kitobdan, sunnatdan, salaf ummatni fahmidan keltirgan dedi deb Omidiyga ham tuhmat qilyapti. Birodarlar, samimiy bu suhbatni eshitib, qaytadan yana solishtirib ko'rasiz va Yusuf Davronning xiyonatini farqiga borasiz. Umumiy xulosa sifatda keltiryapman bilan deman. Keltirish mumkin. Xo'p, unda javobimiz nima ular unga? Aytyaptiki, "Wa hiya bi asriha zanniyatun." Ularni hammasi zanniy dalillar deyapti. "Wa la yasughu isti'maluha fil masail al-qat'iyya." Qat'iy masalalarda bu dalillarni keltirish joiz emas. Demak, o'sha lafziy dalillarni keltirayotgan odamlar u lafzlarning bir necha xil ma'nolari ehtimoli borligi uchun ular qat'iy dalillarga hujjat bo'lmaydi. Chunki ehtimoli bo'lgan narsa yaqinni ifoda qilmaydi. Zon. Zon degani bu mazmun ma'noda emas. Va Omidiyning o'sha matnlari, Roziyda kelgan matnlar, Juvayniyni ham bu imomi haramayillarni tanqid qilib tashlayapti. Ular bu gaplariga oyatdan dalil keltirishgan. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna dhanna la yughni minal haqqi shay'a." Zon, zon. Haqiqatdan, ya'ni ilmi yaqinga bir narsani ifoda qila olmaydi. Zonning bu ma'nodagi Omidiy zikr qilayotgan iste'moli, istilohi mazmun emas, birodarlar. Mazmun emas bu. Bular zon yaqinga dalil keltirib bo'lmaydi. Fissamoni ala samo deb ta'vil qilishga majburmiz, ya'ni. Ala samodagi samo kalimasini uluv deb deyishga majburmiz, chunki osmonda o'tiribdi deb makon nisbat bersak, jahmiylarga, mujassimalarga yo'l ochgan bo'lamiz, ularni tasdiqlagan bo'lib qolamiz. Imom Buxoriy kitobdan, sunnatdan imomlarning so'zidan hujjat keltirgan paytda buni vaqti zoya qilish deb bilgan yo'q. Bu xulosa ham Yusuf Davronning o'zini xulosasi. Buxoriy boshqa vodiyda gapiryapti, Yusuf Davron boshqa botqoqdan gapiryapti. Ularning vodiysiga yaqinlashgani yo'q. Faqat Imom Buxoriy nima uchun kerak Yusuf Davronga? Orqalariga berkinib olib, Maturidiylarni otish uchun, ularni tanqid qilish uchun qo'shtirnog'ichida kerak. Buni hujjat tarzida zikr qildi.
Eş'ariler, Maturidiler asma-i sıfat babında Kur'an sünnet hüccetmez deyişti. Qani qayerda aytdi Qur'on sunnat hujjatmas deb? Yusuf Davron qayerda aytdi? Buni javob bering. Ash'ariy va Maturidiylar Qur'on va sunnat hujjatmas deb. Qur'on va sunnatdagi zohir matnlar hujjatmas deyapti. Buni farqi bor axir. Necha marta qaytarishimiz kerak? Bizni tinglovchilar tushundi deb o'ylayman. Yusuf Davron bilan ham bahsga tayyormiz mana shu masalada. Mana shu masalalarimizda agar so'z haqqi Yusuf Davronda bor. Jonli muloqot qilib, shu masalalarda kitoblarni o'rtamizga qo'yib olib, bahslashishga haqqimiz bor. Gaplashamiz. Bu mirazizlarni mutlaqo kuchi yetmasligi, mutlaqo shariatdan bexabar, kashanda bir fosiq odam ekanligi ma'lum. Bularga Yusuf Davronga o'xshagan odamlar kerak. Ularni orqasiga berkinib olib, mana Yusuf Davron ulamolarimiz deb imomlarimizni haqorat qilish kerak. Yusuf Davron ustozi ya'ni qo'shtirno ichida xuddi Buxoriyning orqasiga berkinib olib Ash'ariy Maturidiylarni adashganga chiqarganga o'xshagan. Noto'g'ri bir odamlar. Oxirini eshitib qo'yamiz. Shu masalani bu e'tiqodga taalluqli bir masala. Qoida e'tiqoddagi shu masalani o'zidan oldingi biron bir salaf olim aytganmi? Imom Ahmaddek yoki bo'lmasa Abdulloh ibn al-Muborakdek, sahobalar, tobiinlarning birontasidan asmo-i sifat bobida Qur'on sunnat hujjatmas degan so'z kelganmi? Yo'q, albatta. Ash'ariylardan, Maturidiylardan oldin. Endi bu joyda mana Ash'ariy Maturidiylarni ayblashlikka qanoat hosil qila olmayapti, ichi chiqmayapti ya'ni. Shuning uchun aytayaptiki, undan oldin kitob-u sunnat asmo-i sifatlarga hujjat sifatida keltirish mumkin emas degan gapni kim aytgan oldin degan savolni beryapti. Hech kim aytmagan. To'ppa-to'g'ri hech kim aytmagan. Illo faqat Mu'tazilalar aytgan. Mu'tazilalar aytganligini butun ummat biladi. Butun ummat biladi. Va Imom Maturidiy Ash'ariylar kitob va sunnat hujjat bo'lmaydi demayapti. Yusuf Davron xiyonat qilyapti. Buni qayta-qayta aytdik. Ash'ariy va Maturidiylar Allohning ism sifatlari to'g'risida kelgan matnlarning zohiri hujjat bo'lmaydi. Biz kelgan matnlarga iymon keltiramiz Allohning oyati deb, lekin uning zohirini isbot qilmaymiz. Alloh osmonda deganda osmonda o'tiribdi deb isbot qilmaymiz makon sifatida. Allohning qo'li bor deganda qo'l biz tushunib turgan lug'aviy ma'nodagi qo'lni Allohga isbot bermaymiz. Chunki zohir ta'vilga muhtoj. Ya'ni Allohni qo'li bor, jismi bor, jasadi bor deydigan bo'lsak, va yabqo vajhu robbika zul jalal val ikrom oyati ma'nosini yo'qotib qo'yadi. Faqat yuzi qoladi, qo'llar yo'qolib ketadimi degan ma'no kelib chiqib qoladi. Bu ma'noga ham biz to'g'ri ta'vilni keltira olishimiz kerak. Ta'vil ma'nosi tafsir ma'nosida. Endi qarang, Yusuf Davron nima qiladi shu joyda? Ash'ariy Maturidiylarga udar o'tqiz olgani yo'q, kaltagini tegiz olgani yo'q. Ilmli odam ko'rib turibdi, aytgan gaplarining tagi yo'q. Endi nima qilmoqchi? Atrofidagilarni boshida Imom Maturidiy Ash'ariydanga so'z bermasdan, ularga imkon bermasdan, ularni adashgan deb olib, o'zining fosit, buzuq tushunchasi bilan ularning matnlarini keltirib, noto'g'ri ma'no aytib, oxirini ya'ni boshqa narsa bilan, Mu'tazilalarning matni bilan berkitib qo'ymoqchi. Eshitamiz. Biron bir salaf imomni topmaysiz. Lekin aytganlar bor, afsuski Mu'tazilalardan. Qodi Abduljabbar, Mu'tazilalarning olimlaridan Qodi Abduljabbar o'zini Sharhul Usulul Xamsa kitobini 88-chi betda aytdi. To'rt xil bo'ladi. Hujjatul aqli val kitob va sunnat val ijmo deyapti. Nima bilan boshlayapti? Aql, kitob, sunnat, keyin ijmo deyapti. Birinchi o'rinda aqlni zikr qilyapti. Va ortidan aytyaptiki, "Va ma'rifatullohi ta'ala la tunalu illa bi hujjatil aql." Allohni tanishlik faqat aql hujjati bilan bo'ladi. Ya'ni Qur'on sunnat hujjat emas. Qur'on sunnat bilan bilinmaydi, balki aql bilan bilinadi. Demak, bu birinchi masala, Ash'ariylar bu masalada o'zidan oldin biron bir imom yoki salaflar. Mana ko'rdik. Endi Ash'ariy va Maturidiylar umrini, hayotini mutlaqo sarflagan mujodala maydonida Mu'tazilalarni o'sha yelkasini yerga tekkizgan zotlarning ayblash uchun o'sha muxolifdan foydalanyapti.
Qozi Abdujabbor Mu'tazilalarning katta imomlaridan, shayxlaridan. Qozi Abdujabbornning matnini keltirib, mana bular aqlni dalil degan, ha, ular Mu'tazilalar aqlni dalil degan. Aqliga to'g'ri kelmagan har qanday narsani ta'vil qilamiz degan. Bizni Maturidiylar aqlni birinchi o'ringa dalil demaydi. Qat'iy dalil bo'lish kerak deydi. Zohir dalillarni ta'vili sahih bo'lsagina olamiz deydi. Sahih ta'vilga. Zohirni o'ziga suyanadigan bo'lsak, unda Alloh subhanahu va taologa asmoi sifatlarda jism nisbat berib qolishligi bo'ladi yoki boshqa fiqhiy masalalarda haromni halol qilib qo'yadi. Zohirga suyansangiz. Ya'ni Alloh taolo 14 sinf ayollarni nikohini harom deb va uhillu va uhillam ma varoa zalikum deyapti. Bularning ortida hamma sizlarga halol deyapti. Oyatning zohiri nimani bildiradi? Xohlagancha uylanishlikni bildiradi. O'sha 14 tadan boshqa harom yo'qligini bildiradi. To'g'rimi? To'g'ri. Lekin bu oyat bizga dalil bo'ladimi hukm chiqarishlikka? Yo'q. Bu zawahirul lati urdatun litta'wilat. Bu oyat ta'vilga, ya'ni muoriz bo'lgan, ta'vil orizasi bo'lgan oyat bu. Boshqa ma'nosi bor buni. Buni Nisa surasining 3-chi oyatida kelgan 2ta, 3ta, 4tagacha uylanish mumkinligi to'g'risidagi oyat qat'iy oyatga qarshi dalil qilib bo'lmaydi. Mana matn. Yoki Nabi sallallohu alayhi vasallamning hadislarida kelgan o'z xolasi, o'z ammasi bilan jiyanini bitta nikohda jamlashlik harom ekanligiga o'sha va uhilla lakum ma varoa zalikum oyatini dalil qilib bo'lmaydi, chunki qat'iy dalilni istisno qila olmaydi zonniy dalillar. Demoqchi, birodarlar, mana 9 minut 10 minutlik masalada qancha gap chiqdi. Endi yana qaytarib aytamiz. Bu masalani bizdan eshitayotgan, bu bizni kuzatib turgan, hozir 200 ga yaqin odam kuzatib, yana 130 dan atrofida birodarlar kuzatishyapti. 100% tushungansizlar deya olmayman, to'ppa to'g'ri. Mavzu birodarlar usul, aqida, nozik mavzularga tegishli. Bu masalalarda bu masalalarni ko'tarib, islom ummatining ichida ixtilof tarqatayotganlarga shu joydan chaqiriq. U kim bo'lishdan qat'i nazar. Yusuf Davron bo'ladimi? Boshqa ahli ilmman deb da'vo qilib yurgan odamlar bo'ladimi? Kelinglar, islom ummatini parchalashlikni bas qilinglar. Mana shu masalalarda e'tiqodingizni haqiqiy din deb biladigan bo'lsanglar, kelinglar bahsni ilmiy tomondan madaniy suratda yechaylik. Odamlarni ichiga hali tahqiqi bo'lmagan masalalarni tarqatmaylik. To'g'ri emas. Islom ummatini parchalashdan boshqa ish qilishmayapti. Bizni atrofimizda kecha Obid Qoraqani shogirdiman deb yurganlar, Abdulla Qoraqani shogirdiman deb yurganlar, undan keyin Abdulla Buxoriyni shogirdiman dedi, hozir endi Yusuf Davronni shogirdiman deyapti. Bular o'sha kim sal muxolifroq gapni gapirsa, o'shani ustoz qilib oladiganlar. Bu masalada Yusuf Davron birodarim, mas'uliyatingiz og'ir bo'ladi. Men Abror Muxtor Ali sifatida, shaxs sifatida sizga musulmon birodarlik haqqim o'laroq da'vat qilyapman. Mana shu masalalarda da'voingizga mustahkam bo'lsangiz, chiqing, jonli muloqot qilaylik. Qarshingizda turibdi Abror Muxtor Ali. Chiqing, gaplashaylik, suhbatlashaylik. Inshaalloh shunda yechim bo'ladi. Birodarlar, ko'r-ko'rona ergashib ketish, ilmiy saviyani tushunmay, matnlarni to'g'ri anglamagan odamlarning oqibati tarix mobaynida juda ayanchli bo'lgan. Islom ummatida ilk tafriqa bo'lib ajrab chiqqan jamoalar islomiy bilimlarni to'g'ri tushunmasligi sababli bo'lgan. Ibn Kasir Al-Bidoya va Nihoyada xavorijiylarning eng katta muammolari shariatni to'g'ri tushunmasliklarida degan. Imom Malik rahimahulloh xavorijlarning eng katta muammolari jiddiy masalalarga bee'tibor, oddiy masalalarni jiddiy qabul qilib olgan odamlardir degan. Birodarlar, din hazil narsa emas. Bir narsani gapirib dindan chiqib qolish bor, bir narsani gapirib insonni halol qonini harom qilib qo'yish bor. Yoki harom qonini halol qilib qo'yish bor.
bu juda xatarli narsa. Shuning uchun bu trollar, har turli saviyasiz odamlar o'zicha aljirab, baljirab gapiraverishligi bilan masala hal bo'lmaydi. Yusuf Davron atrofida bilgan odamlar bo'lsa, bu suhbatlarimizni yetkazinglar, aytinglar, Allohdan qo'rqsin, dinni oz obro' uchun, mansab uchun ozgina saroyni xizmati uchun sotmasin. Ha, saroy mullasi Yusuf Davron mana shu qilayotgan ishi bilan. Chunki bu masalani faqat Saudiya saroyida tarbiya topgan ulamolargagina imkon berilgan bu narsaga. Men Saud oilasi haqida gapiryapman. O'sha joyini mustahkam turishligi uchun bu ishni qilishyapti. Agar Maturidiy Ash'arilarning haq ekanligini isbotlasa, Saudiyada kimdir ularning o'tirgan siyosiy mavqifiga dars ketadi. Tan olgan bo'lib qoladi. Ha, biz Maturidiylarga qarshi chiqqandik-ku 100 yil oldin. O'sha ishimiz xiyonat bo'lgan ekan degan tan olish bo'lib qoladi. O'sha narsani tan olmaslik uchun bular kuchini boricha Maturidiylikka qarshi Yusuf Davronga o'xshaganlarga ham doktorskiy beraveradi. Chunki bularning siyosati yurish kerak. Demak, kimga xizmat qilyapti ekan? Saroyga xizmat qilyapti. Lekin men aytayotgan gapimda birorta Qirg'izistonda turamanmi, Qozog'istonda, O'zbekistonda, Turkiyada, Italiyada, Amerikada turamanmi? Bu gapimni gapiryapman men. Bu gapning siyosiy manhaji yo'q, siyosiy ort, ya'ni fundamenti yo'q. Buni sof ma'noda diniy tushuncha sifatida aytayapman. Alloh subhanahu va taolo suhbatimizni manfaatli qilgan bo'lsin. Texnik jihatdan biroz kamchiliklar uchun uzr so'rayman. Alloh subhanahu va taoloning dinini to'g'ri manbadan o'rganib, unga amal qilib borishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. يا رب العباد وانت شتروحي.